Gul cho'pim, qarang, odamni puli ko'paysa kekirib yuborar ekan ey. Bir bu ham bir qilig'i bo'lsa kerak endi boylarga. Bu har zamon deb qo'yapti. Ko'rdingizmi kekirishini dedi. Bu oldin nafasi ichiga tushaverardi aka dedi. Bitta qizil plashchasi bor edi. Qishda ham o'shani kiyardi, yozda ham o'shani kiyardi. Man uyiga bir necha bor eski zaparashimni olib borib qo'yganman dedi. Mana hozir meni tanimayapti dedi. Tashqari turibdi endi qarang har zamonda deb qo'yadi. Gapirsa ham deb yuboradi. Ataylab. Bunisi xo'p xo'jayin, xo'p xo'jayin. Boshlanganda yo'q, sizga qarab turibmiz endi desa. Pul ko'paysa odam qarang kekirib yuborar ekan haqiqatdan ham. Bir oddiyroq odam o'tib ketsa dedi qarang, dedi padaringga la'nat. Qo'rqitib yubordi.